Assalomu alaykum. Futbol Mira kanaliga xush kelibsiz. Bugun ya'ni 3-mart sanasidan Superliga o'yinlari boshlandi. Dastlabki Metallurg Neftchi va Paxtakor Olimpik klublari startni boshlab berishdi. Toshkentda o'tgan bahs, ya'ni Paxtakor Olimpik o'yini va natijalar haqida video davomida ma'lumot beramiz. Superliganing 1-turdan o'rin olgan Paxtakor Olimpik uchrashuvining 7-daqiqasida hisob ochildi. O'yinning ilk daqiqalaridayoq Alisher Odilov himoyachilarni ortda qoldirib, tezligining evaziga to'pga birinchi bo'lib yetib bordi va Eldor Suyunov uni yiqilishiga sababchi bo'ldi. Hakam Aziz Asimov VAR yordamida vaziyatni takroran tomosha qildi va nuqtaga ishora qildi. Paxtakor darvozaboniga belgilangan penaltini Ruslan Jiyanov aniq amalga oshirdi va O'zbekiston Superligasining yangi mavsumidagi 1-gol muallifiga aylandi. O'yinning 2-bo'limining 49-daqiqasida 1-golda penalti ishlagan Odilov ikki raqibni ortda qoldirib, raqib posbonining orif burchagini aniq mo'ljalga oldi va Olimpikni 2-golini urdi. O'yinning 62-daqiqasida esa Farrux Sayfiyev jarima zarbasini aniq amalga oshirib, hisobni qisqartirdi. Lekin Olimpik yana bizni ko'p kuttirmagan holatda uchrashuvning 78-daqiqasida Olimpikni 3-golini urdi. Lekin Paxtakor yana jonlandi va uchrashuvning 82-daqiqasida gol urib, hisobni 2-3 ko'rinishiga olib keldi. Va shu ko'rinishda hisob yakunlandi va ushbu o'yin sensatsiya bilan tugadi. Olimpik Paxtakor maydonidan 3 ochko bilan qaytdi. Bugungi yetkazib bergan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. Agar ushbu dasturimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi dasturlarimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.